Endi Andijonning hujumi Sardor Azimov tezlikdan bosh etdi. O'tib ketyapti, e'tibor bering, Jo'rayevni ham ortda qoldirdi. Yuqoridan to'pni ko'tardi, zarba gol! Andijon hisobda oldinga chiqib oldi. Yana Rubin Xibay. Markazdan yugurishni boshladi 13-chi raqam. Azimov boraverdi, boraverdi. Sardorni to'xtatish imkoni bo'lmadi. Nihoyat mana bu pas va Xibay a'lo darajadagi ijroni amalga oshirdi. Xotirjam to'pni kutib oldi. Mana shu legioner juda zo'r tanlov bo'ldi. Do'stlar, bu legioner Superligani yondiryapti.